Ay boşa. Kecha mashinani nariga qo'yib qo'yaman. Quloq hech kim urmagan bo'lsa bo'ldi. Quloqdan ko'rmayapti. Hop. Telefonim olib, bugun maktab yo'q. Hop, kompas olib, yo'qotib qo'yishim mumkin qayerdadir. Anamcha ozgina pul maktab yo'q. Hop, kamera yo'q ekan. Assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan men Niko. Hop, o'rtoqlar, bugungi videomizda biz hech narsa qilmaymiz. Shunchaki shaharga aylanamiz. Obuna bo'lib, like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yaqinda biz 2 ta bo'lamiz. Hop. Ay. Siqilib hech kim urib ketmagan bo'lsa bo'ldi mashinani. Eng muhimi menga shu. Garajga olib kirishdan erindim. Voy. Hop, mana ertalab mashina Mamatni mana mashinammi? Voy. Na 892. Voy. Jitalaman kim ketdi mana? Ha, kechqurun balkonda qarab turib, bittasi urib qochib ketibdi. Voy. Kimligini taniysanmi? Ha, taniyman. Kim? Qarindoshimga o'xshadi-da. Qarindoshing qayerda yashaydi? Bilmayman. Bobda yur, boshda qoling. Senga qiynalib yurmaysan. Voy. Sen o'sirdingmi? Yo'q, chiqib ketdi. Voy, o'siroq. Shunaqa ham o'siradimi? Voy, o'rtoqlar, yomon urdi. Assalomu alaykum. 100% meniki. Narsalar turibdimi? Hammasi zo'r. Voy, o'rtoqlar. Nimadir qilish kerak bor-ku. Nomerini ham yozib ketmagan. Qimmatga oluvdim-da. Endi shaharga aylanamiz degandim. Aylana olmas ekanmiz-da, o'rtoqlar. Voy, shunaqa ham bo'ladimi? Bugun nima qilish tushunmayapman bor-ku. Shaharga ko'chib kelganimga o'zim 3 kun bo'ldi. Klado ishga ketgan. Yana 3 kundan keyin qaytsa kerak ishdan. Uni ishi og'ir. Nasxan. Voy, maktab qayerdaligini ham bilaman-da. Maktabga borib hozir nima foyda? Voy, o'rtoqlar, lekin urib qochib ketgan yomon-da. Bitta ishda ishlash kerak. Voy, maktab boshliq kim ekan endi? Kim bu yerda? Kassam ochib bor. Do'kon o'zi ochdi, o'rtoqlar. Shunaqa ham bo'ladimi? Kafe ham hech kim yo'q bor-ku. Do'kon hammasi ochib, lekin boshlig'ini o'zi ketib o'rgandi. Kekim qaraydigan-a. Bu kekim qaraydi. Salom. Boshlig'i kim? Tepada. Qatti tepaga qatnay chiqar. Dasturlaringni. O'zimiz. Tepada qilinglar-ku. Hazırlaştı, pastaydı. Siz misiniz boshlig'i? Ha, men nima? Deyishmi endi? Ha, nima edi? Shunaqa deyishimni kutganmiding? Ha. Men ishlamoqchi. Ishlavor. O'zi bitta odam kam edi. Bo'ldi. Nima qilish kerak bo'pti? Shu sochish kerak. Qo'l. Nima hozir asabim buzilib turibdi-da, o'rtoqlar. Mana buni qaranglar. Urib qochib ketgan. Devor ichiga kirib ketgan mana. Tonirovka qildiruvdim yaqinda.
qilishi bilan tonirovka qilingan mashinam mana shunaqa ahvolda. Qanaqasiga o'rtoqlar? Voy. Nima ekan mashinasi? Nima qilamiz endi? Pishumdiramiz o'rtoqlar. Nima qilardik? Yomon asabim buzilib turibdi, o'zi mashq qilish bilan boshlaydi. O'zitil ana mashina sanakimi? Ana ko'k. Qaysi? Ati turibdi-yu. Qaysi ko'rmayapman? Ana! Ha, buni ko'rdim, badaka. Nima qilish olding? Menga qara, mana mashinamni nima yuribsan? Menga qara. Birga bir aqling yetadi. Men maktabda seni ko'rdim o'zi. Sen hali mashina haydaysanmi? Ha, nima endi? Mashina haydayman. Birga chiqishga aqling yetadimi? Voy. Sen bu yoqqa yurgin-ni. Oldimga tush. Tush. Yo'q, tushmayman. Voy, chiqmayman. Mana. O'rtoq, shu pulim bordi. Shu pulga men mashina tuzatish kerak. Bo'pti, nimadir qilarmiz deya o'rtoqlar endi. Aylanamiz endi Peshkom shahari. O'zitel mashinani berib turman, olaverang. Sanikimi? Ha, meniki. Berib tur. Olur, ochiq, kaliti ham ichida. Rahmat. O'toqda. Hos. Mana mamiz senga olib qo'y. Ha, rahmat. Arzimaydi. Voy, buni ham ketmasa bo'ldi. Tonirovka qildiribdi-yu. Nima qilishni bilmayapman-da o'rtoqlar. Voy. Maktabga borib nima qilardim? Borib ko'rish kerak, lekin maktabdagi odamlardan so'rab. Bo'pti, mana shahar aylanamiz o'rtoqlar. Kladoni ham olardim, hozir kladu yonimda emasdi. O'rtoqlar, mana shahar aylanish birinchi qismimiz tugadi. Hammaga xayr o'rtoqlar.